Sizni har doim ustingizdan kulishganida, haqorat qilishganida, sani qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Sen baribir odam bo'lmaysan deganda, o'zingizga xuddi mana shu rivoyatni eslatib qo'ying. Bir kuni bir darvesh ko'chada o'tirgan bo'lgan. Va ko'chada o'tirib ketayotganda mashhur o'sha shaharni podshohi ketayotgan bo'lgan. Va podshohga qarata Alloh qodirmi degan. Shunday otni ustida viqor bilan qodir deb javob beribdi. Keyin ikkinchi marta yana Alloh qodirmi debdi. İkinci marta miyig'ida kulimsirab Alloh qodir debdi. Uchinchi marta darvesh Alloh qodirmi deganda podshoh otdan tushib Alloh qodir, Alloh qodir deb yig'lashni boshladi. Va oldidagi yordamchilarga aytibdi. Bu darveshni kiyintiring, bu darveshga ustibosh bering va saroyga olib boring. Ilm olsin, o'rgansin debdi. Keyin oldidagi vazir so'rabdi. Podshohim, sizga darvesh birinchi marta nima dedi? Desa, podshoh aytibdi. Birinchi marta darvesh menga aytdiki, Alloh meni usti boshimni but qilishga, saroyda yashatishga, sani oldingda bo'lishga qodirmi deganimda qodir deb javob berdim. İkinci marta mandek darveshni Alloh sening darajangga chiqarishga qodirmi deganda kulimsirab qodir deb javob berdim. Uchinchi marta esa Alloh sendek podshohni mendek darvesh darajasiga tushirishga qodirmi deb javob berganda qodir, qodir, qodir deb javob berdi. To'g'ri, sizni qachonlardir sizni ustingizdan kulishgan, haqorat qilishgan, masxaralagansan, hech qachon odam bo'lmaysan degan bo'lishlari mumkin. Lekin unutmang. Alloh har narsaga qodir. Podshohni qul, qulni esa podshoh qilishga. O'sha sizdek ikkichi deb bilganni kerak bo'lsa milliarder, milliarderni esa qashshoq qilishga.